O, akajon, iltimos, salfetka oling. Yo'q, kerak emas. Iltimos, oyim kasalda, ola qoling. Nechi pul salfetka? 20 000. Buncha qimmat, hamma joyda 5000-ku singlim. Endi, akajon, manga ham foyda qolishi kerak-ku. Yo'q, kerak emas, singlim, olmayman. Olmaysizmi? Yo'q. Olmaysan a? Yo'q dedim. O, manga qara, ko'tingga kiya olguncha salfetka olsang o'lasanmi, pas? E, damingni ol, u. Ol. Zitircha. Sening kelining. Oyijon, manam serial ko'rsam maylimi? Choy ichasizmi? Oyijon, choydan iching. Voy bechora. E, o'lsa o'lmaydimi shu kampir ham? Oyijon, choy ichasizmi? Shu serialni ko'rsam, asablarim tamom bo'ladi mani, asablarim. E, oyijon, choydan quying. Yersiz qag'isangze yetti olam vayrona. Sovchilar kelganda. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Uf, assalomu alaykum. Choy ichasizlarmi? Ichiga zahar qo'shganman. Choy ichasizlarmi? Go'zallikka boy kelin, kulishlari yarashgan habiboli oy kelin. Oh, Buvijon, to'xtang, qayerga ketyapsiz? Bozorga ketyapman. Nima edi? Buvi, pensiya oldingizmi? Ha, pensiya oldim. Endi ro'zg'orga продукт qilib kelay, bolam. San o'tirib tur, xommi? E, buvi, qachongacha shu uyda o'ylaysiz? Undan ko'ra o'zingizni o'ylab yashang. Buvi, yuring. Undan ko'ra pensiyangizni puliga ikkalamiz maza qilib maishat qilamiz. Baribir o'lib ketamiz, buvi. Siz bilan mandan nima qoladi? Yeganimiz foydaga qoladi. Ha, bir burday. Qayerda maishat qilamiz? E, yuring, buvi, o'zim sizni zo'r joyga olib boraman. Buvi, yuring, maza qilib pitsa yeymiz. Oy, ay, sekin, sekin. Buvijon, bu yoqqa o'tiring. Aha, hop. Plastik kartangizni bering. Plastik nima qilasan? Bitta заказ qilaman. Oh, san qiz balosan de. Kodini bilasanmi? Bilaman. Assalomu alaykum. Men sizga заказ bermoqchiman. Bitta pepperoni, tovug'i, ikki bitta free, oldiga ketchup qo'shib yuborasiz, ikki bitta free, keyin kofe, choy. Esidan chiqmasin. Mana plastik karta, kodi 4'ta 1. Tushundingizmi? Va biror narsa yemaysizmi? Yo'q, o'zing заказ beraver. Aha, hop, o'zim заказ beraman. Заказ larimni tezroq tayyorlab bering, xo'pmi? Oh. Bizagami bu? Ha? Shuncha narsa заказ qildingmi? E, yeymiz, buvi. Qatimizga yeymiz. Og'zimizga yeymiz. Oh. Mana bu joy yeganimizdan foydaga qoldi. Ha, foydaga qolmay o'lsin. Pulimni ham ado qilding. Bu joy endi parkka boramiz. Park? E, parkda pishirib qo'yibdimi? Bu joy baribir o'lib ketamiz. Yuring, parkka boraylik. Qo'l ketavera qoling. E, o'z kartamda pul ham qolmadi. Ko'ray qol. Kartangizda 100 000 puli bor, buvijon. Assalomu alaykum, aka, Yandex chaqiruvmidingiz? Ha, chaqiruvdim. Chiqing, aka. Ha aka, sizlarga ham maza bo'lib qoldi, a? Nimaga, aka? Yandexni kelishini o'zi 35 ming, 40 ming bo'lyapti. Endi metan yo'q bo'lgandan keyin hamma benzinda yuribdi-da, aka. Ha, endi sizlar ham yomon qilyapsizlar. Non puli, gaz puli, balon puli. Ishqilib bolalarni bog'chasini ham pulini olib olyapsizlar qo'shib. Aka, qo'ying. Yaqinda asabdan davolanib chiqqan. O'tgan safar chiqqan klient ham siz, aka. Indamay tinchlikda ketaveraylik, aka. Yaxshi gap, yaxshi. Ha, bir kunda 5-6 million bormi o'zi, aka? Bo'lyapti, aka, bo'lyapti. Aka, o'zi hamma Yandexga qizini bersa kerak endi. Soqqani hammasi sizlarda. Jon aka, indamay ketaveraylik. Men doktorlarga ham va'da berganman, asabiylashmayman endi deb. Indamay tinchlikda ketaveraylik aka. Shuncha pulni nima qilyapsizlar? Qayerga bosyapsizlar? Enangga bosyapmiz. Enangga bosyapmiz. Tushgin. Qayerqa bosayotganimiz ko'rsatam, tushgin. Tush! Tush! Faqat tushgin, qayerqa bosayotganimizni aytaman. Nimaga aka? Tush, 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 tush. Tush. Mana nega bosyapmiz mana pulni uka? Tush. Nima bo'lyapti? Meni 35 ming pulim senga ko'rinib ketyaptimi? Bahordan beri ishlayman, 6 mingdan qatnab 5 mingdan qaytaman. 11 ming pul. O'chir! O'chir! Senlarni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. It yo'q nega? Senlar tashsiz bo'lgan. Qor to'xtadimi? Qor to'xtadimi? Qancha bo'ldi opa? Olasan biror narsa? Yo, oshna senikidan bir ikki ho'plab qo'yaman. Olaver. A, men o'zim pulimni beraman. Opa, shundan bitta gazli, bitta gazsizdan bering menga ham bo'lmasam. Voy, 2,5 kilo emas, o'rtoq, Nodiran bir oramiz 3 kilo qilaversin. Bo'ldi, hozir boramiz, xo'p, xo'p. San jinnimisan? Hamma bola qarab o'tiribdi. Oshna, bitta shakarab bilan bitta novvoy nonni hamma oldim. Qornim to'q rosa. Yur, bo'ldi, pulni o'zim beraman, hayda. Oshna bo'lmasa achchiq sho'rvasini ham qilsin, osh bilan zo'r ketadi, a, do'st. Qalay, yarashdimi? Zo'r oshna. Olmaysan birorta kurtka? Yo, kurtka shart emas. Uy, omma tashqari yomon sovuq bo'lyapti deyapti-da. Oh, pulini beraman. Oshna bir marta ham oq demaysanmi ko'ngil uchun? Mana pulingni olib ber. Voy, endi ashna bo'lib qoldimi? Do'st degani shunaqa bo'ladimi? Ha? Doim apchu deganda yelkam yelka turib, do'stim sog' bo'l deydigan kim? Menmi? Men. Yoshlikka qaytadigan bo'lsak, matematika ustozi Ruslan 4 ko'ra 4 nechi bo'ladi deganda daskada men aytganmanmi do'stim deb? Noto'g'ri aytgansan, shuni ham 16 bo'ladi. Sen 10 ta ko'rsatgansan. Ha? Qo'l barmog'im 10 ta bo'lgandan keyin 10 ta deyman-da. 16 ta demayman senga men. Hali kuni talpada. Ha? Rosa itday kaltak yetadi o'rtada. Kim turdi? Kim turdi? Nodir chekkada qarab turdi. Itday kaltak yedimu? Ii, 23 kishining ichida kaltak yeb, o'z burning qonga to'lib qolganda kim doktorga borardi? Menmi? Menmi? Musiqni ko'ryapsanmi? Do'st xiyonat qildi, bu o'zimdan tiqib kallamdan chiqarib yuboraymi? Ha? Do'stim do'st ekanligini ishing tushsa bilar ekansan. Tushundingmi? Messi Aka, shunga x sasib berib yuboringlar. Kerak emas menga eksix peksixing. Aka, 4 six bilan ikkita g'ijduvon qo'yib yuboring.